Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik so'ragan Turkiyada ishlab chiqarilgan sigir sog'aydigan apparatlarimizni bittalik hamda ikkitalik variantidan do'konimizga sotuvga yetib keldi. Kimda kim shunaqa apparatlar qidirib yurgan bo'lsa yoki xarid qilmoqchi bo'lsa, pastdagi nomerlarimizga aloqaga chiqsalaring, chiroyli narxlarda yetkazib, доставка larigacha qilib beramiz. Ushbu apparatlarimizni запчасть laridan muammo yo'q akalar, o'zimizda sotuvda mavjud. Garantiyalari bor. 6 oy garantiya, 1 yil servis kafolatlarini beramiz akalar. Unda narxlarini, ma'lumotlarni berib o'tib ketaman. Kanalimizga obuna bo'lib, shu videoga like bosib keladigan bo'lsalaring, albatta chegirma narxlarida xarid qilishlaring mumkin. Bittalik Turkiyada ishlab chiqarilgan Barbaros brendiga tegishli motorlari 100% misli apparatlarimizdan yetib kelgan. Bularimiz ikki xil variantda. Bunisi сухой hamda масляный, motori yog' bilan ishlaydigan variantda yetib kelgan akalar. Бачок lari 35 talik, нержавейка li, sifatli qilib ishlangan akalar. Давления larini mana ko'rsatib turadi akalar. Motorlari aytib o'tganimizdek 100% misli, sifatlari zo'r, 1 yil garantiyalari bor akalar. Bularimizni narxlariga keladigan bo'lsak, 5,5 million so'mga сухой ini, 5 million 600 ming so'mga масляный apparatimizni do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Keyingi tanishtiradiganimiz bir vaqtda o'zida ikkita sigirni bemalol sog'aydigan, mana ko'rishlaring mumkin, apparatlarimizdan mavjud akalar. Bunisi bittalik, bunisi ikkitalik, ehtiyojlaringga qarab xarid qilishlaring mumkin. Bularimiz ham ikki xil variantda, сухой hamda масляный variantda yetib kelgan. Сухой i motorlari quruq havo bilan ishlaydi, масляный da mana yog' quyib qo'ysalaring, motor yog' bilan ishlab, ovozi ham ancha past holatda ishlaydi. Ovozlarini bir eshittirib o'tib ketaman akalar. Mana shu holatda ishlaydi. Ovozlari ham o'ta past. Xo'sh, ikkitalilarimizni narxiga keladigan bo'lsak, 6 million 600 ming so'mga сухой variantini, 6 million 800 ming so'mga масляный variantini do'konimizdan xarid qilishlaring mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, bemalol заказ beraverasizlar.